Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari. Video nomidan sezganingizdek bugun 2025-yilda kiritilgan top 30 ta golni ko'rib chiqamiz. Ekran qarshisiga qulayroq o'rnashib oling. Like va obuna tugmasini oldindan bosib qo'yavering, biz esa boshladik. 30-o'rin Julian Alvarez, Atletico. Derbida Real darvozasiga mana bunday ajoyib trayektoriyali zarba bilan gol urdi. 29-o'rin Neymar Santos. Tojsiz qirol o'z uyiga qaytdi va muxlislariga mana bunday telbanamo gollar sovg'a qilishni boshladi. Yigirma 28-o'rin Matteo Valotti Cremonze. Valotti bu golidan keyin akrobatikadan kurs ochib yubormasa bo'ldi. 27-o'rin Kaoru Mitoma Brighton. Darvozabondan super assist hamda Mitoma ham chiroyli nuqta qo'ydi. 26-o'rin Magnus Akleuch. Aliya Cristiano Ronaldo ustubida zarba va darvozabon ham ojiz qoldi. 25-o'rin Federico Valverde. Fede doim oyog'iga zambarak bog'lab yuradi. Bu safarga qurbon esa Celta Vigo. 24-o'rin Mons Bassavamina Clermont-Foot. Zlatan uslubida zarba va posbon ham nima bo'lganini tushunmay qoldi. 23-o'rin Josh Vindas Sheffield Wednesday. Darvozabonning oldinga chiqib ketganini payqagan Josh maydon markazidan chiroyli parashyut yo'lladi. 22-o'rin Emir Bayraktarovich Bosniya Gersegovina. Ajoyib solo yurish hamda ideal zarba. 21-o'rin Taylor Adams Bournemouth. Darvozabon oldinga chiqib katta xato qildi. Taylor esa mana bunday zarba bilan jazoladi. 20-o'rin Richarlison Tottenham. Bundan oldingi Taylorning goli bilan egizak gollar. 19-o'rin Benjamin Sheshkoning Leipzig tarkibidagi pushkasi. 18-o'rin Bruno Gumaresh Newcastle. Burchakning o'zidan to'pni darvozaga mixlab qo'ydi va keyin 8 martalab nishonlagani memlarga aylanib ketdi. 17-o'rin Mikkay Van de Ven Tottenham. Himoyadan to'pni qabul qilib darvozagacha solo yurish va zarba ham ideal. Har holda himoyachidan bunday harakatlarni hech kim kutmaydi. 16-o'rin Luis Diaz Bavariya. Uning chiroyli harakatlaridan falsafiy gaplar topib maqolalar yozish mumkin. 15-o'rin Scott McTominay Shotlandiya. 2025-yilda akrobatik zarbalar juda ham ko'p bo'ldi. Mana ulardan biri. Ko'ring va zavqlaning. 14-o'rin Lamine Yamal Barcelona. Buni gol emas, haqiqiy san'at asari desak bo'ladi. 13-o'rin Noni Madueke Arsenal. Chiroyli texnika hamda super zarba. 12-o'rin Josh Taymon Swansea City. Ichkaridan qaytgan to'pni o'rgimchak to'riga ajoyib tarzda yo'llab qo'ydi. 11-o'rin Martin Terrier Bayer Leverkusen. Chayon uslubida zarba va darvozabon ham bunga tayyor emasdi.
10-o'rin Alex Garcia, yana Bayer Leverkusen. Garcia ham pulemyotdan o'q uzgisi kelib qoldi va adashmadi. 9-o'rin Cristiano Ronaldo, Al Nassr. Krish shu yoshda ham to'xtamayapti. Mana bunday gollari bilan bizni hayratlantirishda davom etyapti. Sakkizinchi o'rin Moises Caicedo, Chelsea. Uning juda aqlli futbolchiligini bilamiz, lekin mana bunday zarbalari ham bor ekan. 7-o'rin Carlos Orrantia, Atlas. Chiroyli to'xtatish, ozgina janglyor va super zarba. 6-o'rin Declan Rice, Arsenal. Thibaut Courtois darvozasiga jarimadan fantastik gol. 5-o'rin Kevin Rodriguez, Kasim passi. Kevin ongli ravishda tepdimi yoki pas bermoqchimidi bunisini bilmadim, lekin aniq telba gol urdi. 4-o'rin yana Cristiano Ronaldo. Portugaliyalik futbolchi yana bir bor o'z ustubida super qaychi golni urdi. 3-o'rin Omar Marmush, Manchester City. Yoraman degan shashda yugurdi hamda yorib tashladi. 2-o'rin Lukas Holler, Freiburg. Mana buni haqiqiy hujumchi instinkti desa bo'ladi. Darvozani ko'rmasdan his qildi va dahshatli zarba bilan gol urdi. Va nihoyat 1-o'rin Santiago Montiel. Jarima maydoni tashqarisidan qaychi ustubida chiroyli, dahshatli, super, ajoyib, xullas xohlaganingizcha ta'rif bering. Bu goli bilan u Pushkash mukofotini ham qo'lga kiritdi. Sizga qaysi gol eng ko'proq yoqdi? Kommentariyada yozib qoldiring.